Assalomu alaykum qadrli talabalarimiz. Bugungi fan metrologiya va standartlashtirish fanidan navbatdagi ma'ruzamiz 13-ma'ruza. 13-ma'ruzaning mavzusi standartlashtirishda davlat nazorati. Korxonalarda standartlashtirish hamda sohalararo kompleks va odimlovchi standartlashtirish bilan tanishib o'tamiz. Boshlaymiz. Reja bo'yicha biz o'z standart agentligi tashkiloti haqidagi ma'lumotlarni eshitib o'tamiz va hamda standartlashtirish va metrologiya bo'yicha davlat nazorati bilan tanishib o'taylik. Keldi, birinchi o'z standart agentligi bilan tanishib o'taylik. O'zbekiston Respublikasida o'z standart agentligi Vazirlar Mahkamasining O'zbekiston Respublikasi standartlashtirish bo'yicha ishlarni tashkil qilish to'g'risidagi 1992-yil 2-martdagi 93 sonli qaroriga muvofiq O'zbekiston Respublikasining Vazirlar Mahkamasi huzuridagi standartlashtirish, metrologiya va sertifikatlashtirish O'zbekiston Davlat Markazi, keyinchalik esa O'z standart agentligi deb nom olib standartlashtirish bo'yicha milliy idora qabul qilingan. Bu standart agentligining vakolati quyidagilar kiradi. Birinchisi, metrologiyaga oid faoliyatni mintaqalararo va tarmoqlararo muvofiqlashtirish. Keyingisi, fizikaviy kattaliklar birligi etalonlarni yaratish, tasdiqlash, saqlash va qo'llash qoidalarini belgilash. Shu yerda biz etalonlar haqida qisqacha ma'lumot berib o'taylik. Etalon degan so'zni siz oldin ham uchratgansiz. Etalon deb nimani tushunsa bo'ladi? Etalon deb bir etilgi jarayonni biz ideal holatga qiyoslaydigan bo'lsak, biz etalonga qiyoslash degani tushunish mumkin. Endi bilamiz, ideal birliklar, fizik kattaliklar, jarayonlar mavjud emas, lekin shu idealga eng yaqin bo'lgan etilik, shu aniqlikda bajariladigan ishlarga biz etalonlar deb murojaat qilishimiz mumkin. Shuning uchun mana metrologiya va standartlashtirishda fizikadagi barcha fizik kattaliklar yoki eng asosiy 7 ta fizik kattaliklarni etalonlari mavjud. Mana bu rasmda siz kilogramm massani etaloni, vaqtni etaloni, sekund va si sistemasi bo'yicha ketyapti bu gap. Va uzunlik bo'yicha metr ko'rib turibsizlar rasmda. Bu shu fizik kattaliklarni o'lchash uchun birlikning etalonini qiyoslash uchun bor mavjud bo'lgan uskunani rasmini ko'rib o'tiribsizlar. Bundan tashqari temperaturani etaloni bor, to'p kuchini, modda miqdorini ham etalonlari mavjud. Misol tariqasida eng mana tushunish bo'yicha etalon nimaligini tushunishga oson bo'lgan bu vaqt tushuniladi. Misol uchun biz uchun eng tushunish oson vaqt. Mana biz hammamiz qo'l soatda, telefon va boshqa etilik soat qurilmalarimizni qaysidir vaqtga biz to'g'irlaymiz. Televizordami, radiodami, internetga qarab vaqtimiz to'g'irlaymiz. Biz nima qildik? Mana bu jarayonni biz etalonga qarab o'zimizni qurilmamiz to'g'irlashimizni jarayonni aytib o'tdim. Endi agar bu degani bizning qo'l soatimizning aniqligi etilik bizda etalon qilib qo'ygan soatga nisbatan kam, pastroq degani. Shuning uchun biz shu qimmat soatga, aniq yuradigan soatga nisbatan biz o'zimiz soatimizni to'g'irlaymiz. Mana vaqtga, misol uchun biz internetdan yoki televizordan bizning vaqtimizni to'g'irlasak, ularchi internetda ishlaydiganlar televizorni kimga qarab to'g'irlaydi? Mana shu savolga javob ular etalonga qarab to'g'irlaydi. Mana Shvetsariyada atom soati joylashgan, bu dunyoda eng aniq yuradigan atom soatlarga kiradi. Aniqligi eng yuqori va etalon moliyaviy jihatdan ham eng qimmat soat hisoblanadi.
hamma butun dunyoda shu soatga nisbatan vaqtini to'g'rilaydi. Mana bu biz etalondan foydalandik. O'sha soat, o'sha atom soati. Bu biz uchun vaqt etaloni hisoblanadi. Mana shu tarzda, shu aytaylik jumla tarzida keladigan bo'lsak, massa uchun ham etalonlar mavjud, uzunliklar uchun ham va boshqa fizika tarkiblar uchun ham mavjud. Mana aytaylik biz agar oddiy PC'da ishlaydigan bo'lsak, va shunga qo'yiladigan ko'rinishlar toshlari mavjud. Mana bu aytaylik massa etalonlari shuna ko'rinishda mavjud. Mana 1 kilo aytaylik 500 gram masalan, 200 gram, 100 gram, 50 gram va hokazo bo'lgan biz o'zimizni toshlari ishlatayotganda, ishlab chiqarishdagi laboratoriyada yoki boshqa aytaylik tashkilotlar ishlatishimiz uchun aniqlik darajasini yetkazishimiz etalonlarga qarab o'zimizniki aytaylik uskunamizni va laboratoriyadagi jihozlarimizni shunga qarab to'g'rilaymiz, kalibrovka qilamiz degani. Mana aytaylik shu narsa o'z standart agentligida ham mavjud. Kelaylik, qaytamiz. Xo'sh. Keyingisi o'lchash vositalari, usullari va natijalariga qo'yiladigan umumiy metrologik talablarni aniqlash. Agentlikning vakolatiga kiradi. Keyingisi davlat metrologik tekshiruvini va nazoratni amalga oshirish. Keyingisi metrologiya va masalalari, metrologiya masalalari bo'yicha me'yoriy hujjatlarni, shu jumladan davlatning boshqa boshqaruv idoralari bilan hamkorlikda O'zbekiston Respublikasining butun hududida majburiy kuchga ega bo'lgan me'yoriy hujjatlarni qabul qilish. Metrologiya sohasida ilmiy va muhandis texnik kadrlarni tayyorlash. Shu yerda bir to'xtalib o'taylik. Mana bundan oldingi jumlada mana o'z standart agentligi metrologiya masalalari bo'yicha me'yoriy hujjatlarni ishlab chiqqanda va o'sha idoralar bilan hamkorlikda ishlaganda o'lchov vositalarini va metrologik talablarga javob beradigan uskunalari bo'lishi kerak. Shu uskunalar yordamida ular o'lchash vositalarini kalibrovka qilib, aytaylik, standartini ko'rsatib beradi. Va aytaylik, masalan, korxona bo'ladimi, zavod bo'ladimi, fabrika bo'ladimi, shu standartga muvofiq keyin ishlab chiqarishda mahsulot chiqaradi, o'lchamlarini belgilaydi va aytaylik aniqlik darajasini ko'rsatib beradi. Keyingisi davom etamiz. O'zbekiston Respublikasining metrologiya sohasidagi xalqaro shartnomalar rioya etilishi ustida nazorat amalga oshirish. Endi tushuniladiki, shunday aniqligi bo'lgandan keyin xalqaro shartnomalarda ham aytaylik, xalqaro ishlar tashkilotlarining sotu eksport importda va qanaqadir hamkorlikdagi ishlarda shu jihozlarni aytaylik va kuchi bor holatda bu nazorat ustida olinadi. Keyingisi metrologiya masalalari bo'yicha xalqaro tashkilotlar faoliyatida qatnash ham kiradi. U standart tarkibida bir necha bo'limlar, sektorlar, laboratoriyalar, guruhlar, har bir viloyat boshqarma va markazlari, ilmiy tadqiqot instituti, milliy etalonlar markazi mujassamlashgan. U standart agentligiga qarashli turli soha va tarmoqlarni o'z ichiga olgan bir xil nomdagi bo'limlar ham bor. Bularga standartlar va mahsulotni sertifikatlashtirish bo'yicha davlat nazorati va o'lchash vositalarini davlat qiyoslovidan o'tkazish, attestatsiyalash sohaviy bo'limlar kiradi. Standartlar va mahsulotni sertifikatlashtirish bo'yicha davlat nazorati sohaviy bo'limlar mavjud. Mana misol tariqasida og'ir sanoat, mashina sozlik, yengil sanoat, mahalliy sanoat hamda agrosanoat kompleksi doirasida
o'z faoliyatini amalga oshirishi mumkin. O standart agentligining ilmiy uslubiy markazi etib O'zbekiston Respublikasida standartlashtirish, metrologiya va sertifikatlashtirish va mahsulot sifatini boshqarish sohalaridagi tadqiqot va mutaxassislar malakasini oshirish va qayta tayyorlash instituti. Hozirda bu standartlashtirish, metrologiya va sertifikatlashtirish ilmiy tadqiqot instituti deb tayinlangan. Davom etamiz. Sertifikatlashtirish milliy doirasi quyidagi asosiy yo'nalishlar bo'yicha o'z faoliyatini amalga oshirmoqda. Masalan, sertifikatlashtirish masalalari bo'yicha boshqa mamlakat va xalqaro tashkilotlarning vakillari bilan o'zaro kelishgan asosda aloqalarni o'rnatish. Kerak bo'lsa, bu tashkilotlar faoliyatida O'zbekiston Respublikasining qatnashi ta'minlash. Keyingisi, sertifikatlashtirishda yagona qoida va ish tartiblarini belgilash. Bularga rioya qilishning nazorati sertifikatlashtirish natijalari bo'yicha hujjatlarni axborotli ma'lumotlar bilan ta'minlash. Vazirlar Mahkamasining 2002-yil qaroriga asoslanganda o'z standart o'zining viloyat boshqarmalari tuzib, ularning ishlarini har taraflama ko'mak ko'rsatmoqda. Respublikadagi sinov laboratoriyalarini akkreditlash ishlari jadal qadamlar bilan amalga oshirilmoqda. Masalan, Farg'ona, Qo'qon, Qarshi, Buxoro, Samarqand shaharlaridagi sinov laboratoriyalarini akkreditlanib, hozirda ular turli amaldagi turli jarayonlarni o'tkazishmoqda. Bu nima degani? Akkreditovaniya ruschasiga akkreditlash bu mavjud bo'lgan laboratoriya uskunalari bilan biriga va etilik ishlovchi mutaxassislarni ham qamrab olgan holatda shu O'zbekiston hududidagi standartlarga mos kelishi yoki kelishmasligi va bundan tashqari xalqaro standartlarga kelishi aniqligi to'g'ri keladimi yoki to'g'ri kelmaydimi aniqligini tekshirib va shunga xulosa qilib chiqarib kreditlarni ko'rsatib beradi. Akkreditlangan laboratoriyani nimaligini tushunish uchun bu laboratoriyadan chiqayotgan usluga ishlar va hamda mahsulotlar haqiqatan ham O'zbekiston hududida standartlariga mos keladi degan aytilik chiziq yoki shu chegarani ko'rsatib beradi. Davom etamiz. Mana bir misollardan bu Quva mebel ishlab chiqarish birlashmasi mahsulotlariga muvofiq sertifikatni olishda standart akkreditlangan standart agentlik tarkibidagi oziq-ovqat va qishloq xo'jalik mahsulotlarini tekshiruvchi sinov laboratoriyasi akkreditlangan laboratoriya hisoblanib, shu kungacha o'nlab muayyan turdagi mahsulotlarga muvofiqlik sertifikati berildi. Bu degani misol uchun oziq-ovqat va qishloq xo'jalik mahsulotlarini tekshiruvchi laboratoriya akkreditlangan hisoblanib, korxonadan chiquvchi mahsulotlarni shu laboratoriya tekshirsa, O'zbekiston hududida hamma standartlarga to'g'ri kelishini aniqlab ko'rsatib bera oladigan laboratoriya hisoblanadi. O'zbekiston standartlashtirish va sertifikatlashtirish agentligi markaziy apparatining tuzilmasi respublika hududiga keltiriladigan yoki undan chetga chiqariladigan mahsulotlarning xavfsizligini tasdiqlash bilan bog'liq bo'lgan amallar tegishli davlat idoralari bilan kelishilgan holda u standart tomonidan tayyorlangan alohida hujjat bo'yicha bajariladi.
Ana endi boshqa turdagi xalqaro hamkorlikni rivojlantirish maqsadida Turkiya va Xitoy davlatlari bilan standartlashtirish, sertifikatlashtirish va metrologiya sohalarida hamkorlik qilish niyatida bitim tuzilgan. Bu yo'llarda pauza qildim. Qancha qoldi? Bor yana 4 ta, 10 minutcha. Sapsata. Qo'tsiga. Yo'q, mana shu yerda. Hozir yana olasan 5 minutda. 1 minutda bo'laman. Bir qolasan. Xo'sh. Xalqaro hamkorlikni rivojlantirish maqsadida Turkiya va Xitoy davlatlari bilan standartlashtirish, sertifikatlashtirish va metrologiya sohalari hamkorlik qilish niyatida bitim tuzilgan. Buni aytdik. Bu yo'ldagi ishlar o'z mevasini bermoqda. Misol uchun Turkiya mutaxassislari Toshkentda bo'lib o'tgan konferensiyada bu standart tomonidan uyushtirilgan. Xullas, seminarlar, aytaylik, shu standart agentligi tomonidan har yil aytaylik, tez-tez laboratoriya jihozlarini akkreditlash bo'yicha mutaxassislar bilan keng ko'lamda va ularning ishtiroki bilan yig'ilish seminarlar, konferensiyalar o'tkaziladi. Buning maqsadi asosiy mana vaqt o'tishi bilan texnologiyalar rivojlanib boradi. Texnologiya rivojlangandan keyin aytaylik qandaydir o'lchamdagi narsalarni misol uchun chiqarayotganda aniqlik talabi oshib boriladi. Misol uchun massaga nisbatan aniq talabi yoki o'lchamlar, gabaritlar bo'yicha yoki temperaturalar bo'yicha va hokazo har bir aytaylik xarakteristikalarini aniqlik talabi oshib boradi. Yoki aytaylik elektron uskunalarni ham aniqlik o'lchash aniqlik oshib boradi. Bu bunda standart agentligi har vaqt aytaylik shu standartlarga bilan ham vaqt bir xil ketish kerak. Chunki har xil importda, eksportda mahsulotning sifatli yoki sifatga to'g'ri keladimi, yo'qmi degan muammoga aniq tarzda aytaylik laboratoriyada aniqlashtirish kerak va uni ko'rsatib berish kerak. Shuning uchun faqat ilmiy jihatdan bu laboratoriya uskunalarining ham yangilanishi jihatidan ish olib borilishi kerak. Shu olib borilmoqda. Mana har yili aytaylikcha bitta ampermetr misolida oladigan bo'lsak, qaysidir vaqt davomida bu ampermetrning aniqligi oshib boradi. Shu oshib boradigan ampermetrni o'lchovchi asbob ham aniqligi oshib borishi kerak. Agarda bu o'lchov asbobi aytaylik aniqroq bo'lmasa, biz aytaylik yuqori aniqlikdagi uskunani yoki mahsulotni tekshirib ola olmaymiz. Shuning uchun aytaylik standart agentlik laboratoriyalarida har vaqt aytaylik eng yuqori texnologiyalar bilan asosida ishlab chiqarilgan uskunalar bilan ta'minlanish kerak. Davom etamiz. O'zbekiston Respublikasi mustaqil davlatlar hamdo'stligi qatoriga kiruvchi mamlakatlar bilan standartlashtirish, sertifikatlashtirish va metrologiya sohalarida yaqin hamkorlik qilmoqda. Standartlashtirish, metrologiya va sertifikatlashtirish sohalarida ilmiy tadqiqot ishlari ham o'z yo'nalishiga egadir. Shu tashkilot sohalarda asosiy ilmiy uslubiy baza ishlab chiqaradi va o'sha baza butun anaqa hududimizga asosiy aytaylik ma'lumot bazasi deb ham olinadi. Ushbu institut yuqorida qayd etilgan sohalar bo'yicha fundamental tadqiqotlar olib borishi bilan bir qatorda respublikaning ushbu sohalar bo'yicha malaka oshirish va qayta tayyorlash instituti hamdir.
Bu sohalardaki belgilengen maksatlarını amalga aşırış için bu institut kuydayı itilik jarayanlarını alıp aradı. Birincisi, standartlaştırış, metrologiya ve sertifikatlaştırış ve mahsulot sıfatını sohalarda hazırgi halkara talablarga cevap veredigen milli ilmi baza yaratadı. Keyin standartlaştırış, metrologiya, sertifikatlaştırış ve mahsulot sıfatı milli tizimlerini yaratıştı, ularının ilmi ve uslubi asoslarını işlep çıkadı. Keyingisi, mahsulotlarning raqobatda bardoshlik qobiliyatini ta'minlaydi. Atrof muhitni ishonchli darajada himoya qilishga, inson sog'lig'ini saqlashga, mehnat xavfsizligini ta'minlashga, mudofa qobiliyatini oshirishga qaratilgan xalqaro, me'yoriy va tashkiliy uslubiy hujjatlar bilan uyg'unlashadigan va asos bo'luvchi hujjatlar ishlab chiqaradi va joriy etadi. Standartlashtirish va metrologiya sohalaridagi mavjud yoki uchraydigan muammolarni tadqiqot qilish, davlat tilida me'yoriy hujjatlar, ma'lumotnomalar, lug'atlar yaratadi. Yuqori malakali kadrlar tayyorlaydi. Mana bugungi mavzuyimiz qisqacha izlik ma'ruzasi shundan iborat edi. Agarda talabalarimizda savollar bo'lsa, marhamat savollar beringlar. Agarda offline etilik boshqa vaqt bu ma'ruzani eshitgan bo'lsangiz, marhamat Telegram kanalimizda barcha savollarni berishingiz mumkin. Metrologiya va standartlashtirish degan kanalga kirib savol beramiz. E'tibor uchun rahmat.